o'rtoqlar, bundan 1 yil oldin bizni parda qilib berdik, faqat Qo'qonga mana shu pardani qilib berdik. Eslasizlar, rosa sotganmiz, mana opam olganlar. Qanaqa opa, yoqdimi pardamiz? Pardalarimiz umuman chiroyli, gap yo'q. Men o'zimiz Qo'qonda topolmaganman, keyin rayon pardaga murojaat qilganman. Mana hozir aksiya qilib Qo'qonga kelishgan ekan. Mana men taklif qilib, mana shu pardalarni yana olib boryapman. Sizlar ham olinglar, rayon parda. Qaranglar. Bu opam meni to'yga aytuvdilar, to'yga kelolmadim. Mana shu pardamni to'yini qilib olib keldim. Mana shu opamga ishim bor dedim, esinglardami? Hozir mana shu yerda katta bozorni oldida masjid bor ekan, o'sha yerda yoymalar bor ekan, o'sha yerda soting deyaptilar opam. O'sha yoqqa 12:00 da olib chiqmoqchimiz. Mana bu pardamiz sizga hadiya opa. Mana qaranglar. Ma'millari bor mana, qaranglar, 55 ming so'mdan yoqqanini qilib beramiz. Mana rulonlarni ham olib kirib qo'ydik uylariga. Mana qaranglar. Mana bu pardalarni ham ochib ko'rsataman dedim. Mana oddiy pardalar sotmayman, bilasizlar. Mana Qo'qonliklar bir-biringlarga maksimalli tarqatib bangillatib tashlamasanglar bo'lmaydi videoni. Mana qaranglar, oddiy pardalar emas, bular seriozniy 50-60 dollarlik pardalar mana. Qaranglar. Mana kimga nasib qilgan bo'lsa, yoymaga olib chiqib, yoymachasiga sotamiz. Bozorchilarni ham uzoq qo'ysa bo'ladi. Yaqinlarga tarqatib jo'natib qo'yinglar.